Assalomu alaykum Chorixovuz obunachilarim. Mana ko'ringlar do'stlar. Sizlarga juda puli yengil birinchi qorin g'unajilardan ko'rsatamiz. Ularning oyligi 6 oylikdan 8 oylikgacha bor o'rtoqlar. Narxnomasiga keladigan bo'lsak 17 millionni. To'xtamalaring. 17 milyona 20 milyon geçiyor ortalama bana. Sizlere taza kalli, diyalni, maladan alıp kursamıza. Çidirası iskiyen var, gallanan var. Ortalama. Manzilimiz Toshkent viloyati, Qibray tumani, Mayskiyda joylashgan Zamzam Milk nomi bilan atalmış fermamizda. Sizlere qisqacha rolik. Şu fermada o'zim ishlayman. Videolariga savol javoblariga o'zim savol javob qilaman. Berilgan savollarga. Ha mashalloh, ko'rdingiz. Mana o'rtoqlar, puli yengil, arzon. 17 milliondan 20 milliongacha o'rtoqlar, birinchi qorin g'unajilar. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. 93-lik bilan 838-8080 raqamiga qo'ng'iroq qilsanglar. Mana o'rtoqlar. O'zim berilgan qancha savolingiz bo'lsa, cevap veremem. Rasiski sigilayan var ortada bir hiç var. Aldın ne bakalım ben arkadaş akıllı sigilayan kim geliyorsa alakaya çıkıyor ile bir moral. Vermemize de halk bab hanadan bab sigilayan var ortada. Bitti içte o su içi turgan 6 aylık o geller hemen 7 aylıkla ot geller. Ortada mana. Hovlasiga ham e'tibor beramiz. Ko'ringlar. Kanalimizga mehmon bo'lsanglar, podpisatsiya tugmachasini bosib, obuna bo'lib qolish esingizdan chiqmasin. Xizmatingizda o'zim. Xohlasa mana. Kimga shunaqa chiroyli sigirlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Suti yoradi mana. Eng kamida 20 litr sut beradi shular. Birinchi qoringa o'rtoqlar. Hozir fermamizda mollar juda ham ko'p. Ichkaridagi mollarni ham olib ko'rsatib beramiz. Tashqaridagi yurg'izib, ustli, semental, shved, galishtin, xo'sh, rossiyskiy, izraelskiy parodali sigirlarimiz juda ham ko'p. Sizlarga qanaqalari kerak bo'lsa, aloqaga chiqing. Mana qarang, 17 million, 18 million, 19 million, 20 million shu zagondan olgan sigirlarim narxi 17 milliondan 20 milliongacha o'rtoqlar. Bir-biridan bejirim, chiroyli. Aloqaga chiqurasizlar 93-lik bilan 838-8080 raqamida o'zim bilan.